Alaykum, aziz yurtdoshlar, mana ko'rib turibsizlar, прямой reyslarimiz Moskvadan Toshkentga har kuni amalga oshirib borilmoqda. Qonuniy O'zbekistonda avtobuslar. Bu avtobuslarimiz 2,5 kun davomida прямой Moskvadan chiqib, Toshkent avtovokzaliga kirib boradigan прямой рейсовый avtobuslar. Mana yurtdoshlarimiz xursandchilikda ketishyapti. Tanlovda adashmasdan. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimi, aka, sharoit? Yaxshi, zo'r. Qulayliklar. Qulayliklar Mana yaxshi. ijtimoiy tarmoqda kuzatib borayotgan yurtdoshlarimizga tavsiya qilasizmi, aka? Tavsiya qilaman. Rahmat, aka. Mana ko'rib turibsizlar, прямой reyslarimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, aka? Qayerdansizlar? Surxondaryolik. Surxondaryolik yurtdoshlarimizga tavsiya qilasizlarmi avtobus? Albatta, 100% ishoningizlar, zo'r sharoitlar o'zimizniki. Har qanday begona reklamalarga va qanaqangidir odamlarga ishonib qolmangizlar. Законно, нас xudo xohlasa, mana aka, sharoitlar нормально. Как комфортный samolyot desa ham bo'ladi. Yerda yuradigan. Ha, yerda yuradiganda. Mana ko'rib tursa, mana посадка miz Hammasi o'z yaxshi. jarayoniga yetdi. Nasib Aka, xudo bitta duo qilib xohlasa, berasizmi mana? Yo'lga chiqib ketyapmiz. Qani, ilohi omin. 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 Amin Parvardigor. Bismillah, tavakkaltu alalloh va la havla va la quvvata illa billah. Subhanallohi bihamdihi, subhanallohi azim. Parvardigor, safarga chiqayotganimizda Alloh safarlarimizni bexatar qilgin. Alloh o'zing hamisha yo'lovda bo'lgin. Alloh bizni qo'llab, qo'riqlab, o'zing asrab olib borishingni Alloh nasib etgin. Allohumma salli ala as-sayyidina va olabina oli Muhammadin ola oli ashabi ajmain. Rahmatka ya Rahman. Allohu akbar. Akalar, mana ko'rib tursa, посадка miz o'z jarayoniga yetdi. Tanlovda adashmasliginglar uchun ishonch kassa raqamlarimiz 8966 270 55 55 raqamlari. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.